Assalomu alaykum hammaga, hurmatli a'zolari, mehmonlar. Mana bugun ham sizlarga Xudo xolisi kalonkalarga instruksion darsni berib o'tamiz. Bugun ko'pchilik kommentariyada ham yozishdi, direktga ham yozishdi, 8213 modelimizni obzor qilib bering deyishdi. Xudo xolisi bugun tanishtirib o'tamiz 8213 modelimiz bilan. Videoni boshlashdan oldin Telegram kanalimizga a'zo bo'lib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Telegramdan kalonka.uz deb yozsanglar rasmiy kanal deb chiqib keladi. 6900dan oshiq obunachisi bor, pasti 7000. Hozir bo'lib qo'ysanglar video obzorlarini joylaymiz. Bizga o'qib turgan test rejimdagi videolarni YouTube'da aftirish bir boshlamaguncha o'chirib qo'ya olmaymiz. Va magazinimiz ham Toshkent shahrida, Chilonzor tumanida joylashgan. Bemalol har kuni kelsanglar bo'ladi. 9dan 9 gacha ish vaqtimiz. Demak, boshlasak videomizni Avin Cross firmasidan 8213 model kalonkamizda. Bu ikkalasi bir xil model, juft kalonka emas, отдельный отдельный bo'ladi. Bo'yi 1.20 chiqadi, bo'yiga eniga 35 cm, og'irligi 23 kilo, adashmasam 22 yoki 23 kilo bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, ikkalasi ham bir xil model, juft emas. Bluetooth bilan ishlaydi, fleshga qo'ysangiz bo'ladi. AUX ham bor, i radio ham ishlaydi. Orqa tomonini ko'rishingiz mumkin. Radio uchun antenna, 12 volt akkumulyatorga ishlaydigan kabellari. Televizor bo'lsangiz bo'ladi. 220 dan zaryadka ham ishlaydi. Kalonkani bemalol mashinani akkumulyatorga ulab qo'ysangiz, zaryadka ham akkumulyatordan ishlayveradi. Chiqarish mashinasi 200 watt bo'ladi. Karnaylari, dinamiklari rezina emas. Bu majniy bo'ladi, qog'oz bo'ladi. Ko'pchilik rezina deb sotadi, lekin rezina emas. Qog'oz bo'ladi, lekin rezinadan kam chiqarmaydi. Chiqarishlari zo'r. Ancha mashina chiqaradi. Peshalka baslari, отдельный отдельный микромонтаж громкостlari ham bor, bemalol. Buni o'zimizga eng yoqadigan tomoni zaryadkasi ancha qulay. Ham JBZ Sok firma kalonkalaridan ham ancha ko'p ketadi zaryadkalari. Bemalol baland ovoz bilan 7-8 soatgacha ham yetkazsa bo'ladi. Pastroq ovoz bilan 2-3 kunga yetkazganlar ham bor. Bitta baslarini tekshirib ko'ramiz, ovozlarini qo'yib. Lekin ovozi zo'r, ya'ni zo'r chiqaradi. Chunki narxi ham shunga yarasha. Oldin 1 million 900 mingga sotganmiz, hozir 1 million 750 mingga tushgan narx bo'lgan. Video qilib turgan test rejimdagi videolarni aytib o'tdim. Telegram kanaliga kirib ko'rishingiz mumkin. Hozir aftirish bir boshlamagan oxirigacha qo'ysak. Narxni berib o'tdim. 1 million 750 ming so'm bo'lgan hozir. Dastavki butun O'zbekiston bo'ylab qilib beriladi. Toshkent shahrida bepul, qolgan joyga pulli bo'ladi dastavkamiz. Kalonkalarni polni ko'rishingiz mumkin. Yaqinlashtirib ko'rsam, mana dinamiklari. Orqasida balonchigi bor. Portib yursa bo'ladi. Bittagi balonchigi bor, yon boshqa portib yursa bo'ladi. Radio uchun antennalari ham bor. Gitara uchun vihid, gitara uchun gromkost. Televizor bo'ladigan joylari ham bor. Bemalol ulasa ishlatsa bo'ladi. Svt muzikani har xil qilib muzika bilan o'ynaydigan qilsa ham bo'ladi. Karaoke qilsangiz zaps qiladigan joyi ham bor. Mana rek kinopkasi bor. Karaoke qilsangiz yoki Qur'on tilovat qiladigan bo'lsangiz ham mikrofonda bemalol zaps qilib beradi. Ikkita distansionli mikrofon chiqadi. Mana xuddi shunaqa mikrofon. Mikrofonlar 30-40 metrgacha olib beradi. Distansiyasi. Taki yana qanaqa kalonkalar qiziq bo'lsa, bemalol kommentariyaga belgilab yoki direktimizga yozib yuborsanglar, Xudo xolisi keyingi videomizda o'sha kalonkani polni obzor qilib o'tamiz. Ko'rishingiz mumkin. Juda skromni kalonka, lekin modeli 8213 200 watt bo'ladi mashinasi. Like tugmasini qiziq olmaysizlar degan umiddamiz. Kanalga a'zo bo'lishni ham unutmanglar. Kuningiz xayrli bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.